Bugun kiritamiz. Windows turini aniqlash bo'ladi. Avvalambor CMD oynasini ochib olamiz. Installer deb yozib olamiz. Yozib chiqadi. Keyin diskpart deb yozib olamiz. Keyin esa list disk deb yozamiz. Xuddi mana shunday chiqadi. Mana bu Windows turi GPT ekan. Shunday qilib Windows turini aniqlasak bo'ladi.